Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Ko'pchilik savollar berilganda bizga banan ko'chatlarini bollarini qanday ajratib olish bo'yicha. Do'stimiz Ravshanbek bizga bugun yordam berishadigan bo'lgandi. Mana bananda bolasi, adashmasam 1 oylik atrofidagi bola, tagi tozalanadi va ona banan bilan bola bananda o'rtasida oraliqqa. Ko'rib turibsiz, ona bilan bolaning o'rtasidagi ildiz tizimini. Bitta bo'lsa ham tomir topilgan bo'lsa, ushlab qoladi shu qismda. Mana oldidan o'zini chiqqan tomirlari onasidan oladigan oziqa qismi tomirlar. Bananni biz ekib turib, kelajakda sizga holatini ko'rsatamiz. Onani yop qo'yiladi. Endi tag'in hayotini davom ettirish uchun. Asosiy e'tibor bu holati doim onaga qaratiladi. Farqli ravishda boshqa ko'chatlarimizdan sababki, hosil olish uchun F1 ona hisoblanadi. Katta ildiz tizimidagi ko'p oziqani bu bolani oziqlantirish uchun o'tib ketayotgandi. Olingan ko'chatni tuvakka o'tkazish jarayoni ko'rishimiz mumkin. Qum, tuproq, torf aralashmasiga olinadi. 3ga 1 nisbatda aralashtiriladi o'sha olinadigan sohadan. Tuvakka drenaj yaxshilash uchun birinchi shu qumliroq qism solinadi. Bu gruntda bu reanimatsiyaning holatda hisobda turadi. Bir haftadan keyin o'zi yangi barg chiqarishni boshlagandan so'ng ochiq maydonga osib chiqsak bo'ladi. Ungacha salofan ostida namlik yuqori joyda yoki ochiq joyda bo'lsa ham namlik bargidan suv purkalib tursa yaxshi aytilgan effektni olishimiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi dasturlarda yana savollaringizga to'xtalishda davom etamiz.